Samarqand madaniyatlar chorrahasi. Samarqandni chinakam noyob shahar deb atash mumkin. Dunyoning eng buyuk shoir va faylasuflari uni qalb bog'i, sharq durdonasi, dunyoning ko'zgusi va hatto yer yuzi deb atashganlarida ham ular bu go'zal shaharning barcha go'zalligi va boyliklarini tasvirlab berolmagan bo'lardilar. 1996-yil 18-oktyabr kuni Amir Temur bobomizning 660 yillik yubileyida Samarqand shahri Amir Temur ordeni bilan taqdirlangan va 18-oktyabr Samarqand shahar kuni deb belgilangan edi. Shundan buyon mana qarib chorak asrdirki ushbu kun viloyatda keng nishonlanib kelinadi. Samarqandning madaniy merosi juda katta. Asrlar davomida bu shahar buyuk ipak yo'lining asosiy markazi bo'lib kelgan. Shahar UNESCO'ning umumjahon merosi ro'yxatiga Samarqand madaniyatlar chorrahasi nomi bilan kiritildi. Shaharni ziyorat qilsangiz, siz bu yerda joylashgan tarixiy obidalarning sonidan hayratda qolasiz. Hududda 1105 ta arxeologik, 670 ta me'moriy, 37 ta diqqatga sazovor joy, 18 ta monumental, 21 ta memorial toifaga kiruvchi jami 1851 moddiy madaniy meros obyekti mavjudligi bu boradagi imkoniyatlar nechog'lik yuqoriligini ko'rsatadi. Ziyoratchi sayyohlarga Amir Temur maqbarasi, Registon ansambli, Bibi xonim va Hazrati Xizr masjidlari, Shohzinda yodgorligi, Xo'ja Doniyor ziyoratgohi, Mirzo Ulug'bek rasadxonasi, Samarqand tumanidagi Nodir devonbegi kompleksi, Xo'ja Ahror Vali masjidi, Urgut tumanidagi G'avsul Azam, Xo'ja Omon, Chor Chinor ziyoratgohlari, Boyariq tumanidagi Imom al-Buxoriy majmuasi, Nurobod tumanidagi Hazrati Dovud ziyoratgohlari yo'nalishlar bo'yicha xizmat ko'rsatiladi. Shahardagi Registon majmuasi, Amir Temur, Oqsaroy, Shohizinda yodgorligi, Bibi xonim masjidlarida va boshqa bir qator tarixiy obidalarda rekonstruksiya ishlari bajarilgan bo'lib, UNESCO tashkilotining 2001-yil Finlyandiyada o'tkazilgan 25-chi sessiyasida Samarqanddagi mazkur me'moriy tarixiy yodgorliklar va boshqa obidalar jahon merosi ro'yxatiga kiritilgan.